Assalomu alaykum, Moskvada aka ukalar. Bugun, Xudo xohlasa, Moskva shahardan Captiva mashinamiz jo'nab chiqib ketyapti. Kimda kim Moskvadan O'zbekistonga ketmoqchi bo'lgan aka ukalar bo'lsa, Captiva mashinamiz ideal holatda, aka ukalar. Mana, ichki holatlarini hozir bir qator ko'rsataman, mana. Captiva go'zal. Akalarimiz keldi, уже ketyapti. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qayerdansiz, aka? Samarqanddan. Xudo xohlasa, mana shu mashinada ketyapsiz, aka. Mana, aka ukalar, kimda kim Moskvadan O'zbekistonga ketmoqchi bo'lgan aka ukalar bo'lsa, bemalol shu ekranga прямой shopir akalar nomerlarini chiqarib qo'yamiz. Bu mashinamiz Samarqandga ketyapti, mana, Samarqand nomerida. Mana bu yoqda, mana, Gentra mashinamiz ham bor. Bu Gentramiz ham, Xudo xohlasa, Toshkentga jo'nab ketadi, aka ukalar. Bu Gentra ham go'zal holda, aka ukalar. Mana, akalarimiz keldi. Hamma yoq чёткий ketyapti. Bu yoqda, mana, yana bitta Gentramiz bor. Bunisi Jizzaxga ketadi, aka ukalar. Bemalol shu ekranda nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Captiva Samarqandga ketyapti, aka ukalar. Xudo xohlasa, чёткий holatda mashinamiz.